Bitta jipirriq nimadirmish. Shunday tushib, "Nimaga to'planib turibsizlar? Domla kelyapti, nikoh o'qiganini kutyapmiz", desa, "Man o'zim o'qib qo'yaman nikohingni", dermish bitta hezalak. Sandaqa nikoh o'qiydigan, o'sha sizga o'xshagan kimnidir o'rtog'i o'sha. Sal tilingni tiyib ol shuna bolachalar. Bu nikoh haqida, domlalar haqida, din haqida gapirgani sal tilingni tiyib ol. Agar ro'paramga chiqib shu gapni gapirdi, keyin bilasan nima bo'lishini. Bu nikoh, bu din, bu sunnat bu. O'zi прикол qilib, "Man o'zim o'qib beraman, yuraver", dermish. Orqangni yuvishni o'rgan, o'g'il.